Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Yaxshimisizlarmi? Hammani xonadonlari tinchmi? Sog' salomatmi? Borlangga shukur, obunachilarim, borlangga shukur. Hammalarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Borlangga shukur. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Ular desa kommentariyaga yozib ketinglar. Men yangi bloger bo'lyapman, xudo xohlasa. Inshaalloh duolar bo'lib ketsalam, xudo xohlasa bloger bo'lib chiqaman. Xudo xohlasa. Hamma yaxshimi? Sog' salomatmi? Kim meni qayerdan kuzatayotgan bo'lsa, kommentariyaga o'sha tomondan kuzatyapman. Farg'onadan kuzatyapman, Marg'ilondan, Rossiyadan kuzatyapman, Qozog'istondan kuzatyapman deb kommentariyaga yozib ketinglar. Ular bitta like, bitta obuna, bitta like, bitta obuna bosib ketaveringlar. Borlangga shukur. Borlangga shukur obunachilarim. Hamma tinchmi? Istiqbolda charchamay ishlayapsizlarmi? Qiynalmay. Hammalarni Alloh kuch-quvvat bersin, ishlayotgan aka-ukalarga. Demay ishlayotgan akalarga rahmat. Hammaga rahmat. Like, bitta obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa. Men Farg'ona viloyati Buvayda tumanidanman, Yangiqadam qishlog'idanman. Taniydiganlar biladi. Kommentariyaga yozib, qayerdan kuzatyapti, o'shani o'qib yozib ketaverasizlar. Xudo xohlasa. Meni obunachilarim meni qancha meni qo'llab-quvvatlasalar, shuncha men ham ko'tarilib boraveraman. Hamma narsa shu obunachilarim va sizlarga bog'liq. Sizlar qancha menga like bosib, obuna bo'lib, kommentariyaga yozib ketsalar, sizlarni like'laring bilan, sizlarni obunalaring bilan, sizlarni duolaring bilan bo'lib shunchalik bo'lyapman, xudo xohlasa. Hammalaringga rahmat, borlangga shukur. Kim menga like, obuna bosib, kommentariyaga yozib ketsa, ota-onasini umrlari uzoq, yuzlarga kirib, yuzdan ham o'tib ketaversin. Umuman kasal bo'lmasin ota-onasi. Hammalaringga rahmat.